Biz Porloq ranglar korxonasi hamkorlik qilayotgan obyektlarni tanishtirishda davom etamiz. Bugungi обзор imizda Mirobod tumanida joylashgan 8 qavatli turar joy binosi. Bu binoyimiz uchun biz o'zimiz ishlab chiqarayotgan travertin, emulsiya, gruntovka hamda lak mahsulotlarini yetkazib bermoqdamiz. Ko'rib turganingizdek, bu obyektimizda ikki xil oq hamda yashil ranglar ajoyib tarzda kombinatsiya qilingan. Bu obyektimizda taxminan 7000 kvadratga yaqin объем ga biz o'zimiz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni yetkazib bermoqdamiz. Bu obyektimizning hozirda bir qismi 100% ta'mirdan chiqarib, o'z egalariga istiqomat qilish uchun topshirilgan. Ko'rib turganingizdek, qolgan qismlarda esa qurilish jarayonlari hali davom etmoqda. Agarda siz usta, qurilish korxonasi yokida uyingizni remont qildirayotgan bo'lsangiz, biz bilan bog'laning. Bizda eng asosiysi, birinchi o'rinda sifat, объем dan esa hech qanday muammo yo'q. Bizning mahsulotlarni ishlatganlar bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Quyidagi raqamlar orqali biz bilan bog'laning.